Erkin polvonni hisobidan $50. Takangda yotgan joyi $150 bo'ldi polvonjon. Yakka qilib tomoshabinga Murodilladek qilaylik olasan. Tigirim deganda ham bo'ldi, tigir. Jamol yo'q, ha, Maksud yo'q, ha? Ha? Nega men Maksud? Hayda polvon. Chayladan Abbos polvonni hisobidan $100. To'laqildan Erkin polvonni hisobidan $50. Takangda yotgan joyi $150 pul chopilyapti polvonjon. Yakka qilasan. Halol aziz sovrin cho'ppa. Mana polvonki. Qaysinki? Bostirib tur shu takaga zot aytaman yana. Hozirgi aytilgan Qamarshi Balandchoylar Abbos polvonning hisobidan aytilgan $100. To'laqil Erkin polvonning hisobidan $50. Jami $150 Jomdan Tayson polvon. Ot Pog'onalidan Davron Hoji akani Kobra laqabli oti bilan halol ayirib zotini bering.